Davom etamiz. Toshkentda Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar vakolatli organlari chegara xizmatlari rahbarlarining 7-chi majlisi bo'lib o'tdi. Tafsilotlar muxbirimiz Izzat Eshboyev lavhasida. Rossiya Federatsiyasi raisligida o'tgan tadbirda Hindiston Respublikasi, Qozog'iston Respublikasi, Xitoy Xalq Respublikasi, Qirg'iziston Respublikasi, Pokiston Islom Respublikasi, Rossiya Federatsiyasi, Tojikiston Respublikasi, O'zbekiston Respublikasining vakolatli organlari chegara xizmatlari, MDHga a'zo davlatlar chegara qo'shinlari qo'mondonlari kengashi muvofiqlashtiruvchi xizmati hamda Shanghay hamkorlik tashkiloti mintaqaviy aksil terror tuzilmasi ijroiya qo'mitasi vakillari qatnashdi. Ishtirokchilar Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlar davlat chegaralaridagi vaziyat to'g'risida axborot almashdilar. Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar vakolatli organlarining 2018 yil o'tkazilgan hamjihatlik 2018 qo'shma chegara amaliyoti yakunlarini muhokama qildilar va unga yuqori baho berdilar. Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar vakolatli organlari chegara xizmatlarining hamkorlikdagi birdamlik 2019-2021 chegara amaliyotining birinchi bosqichiga tayyorgarlik va o'tkazish rejasini ko'rib chiqdilar va tasdiqladilar. Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar vakolatli organlari chegara xizmatlarining 2020 yilda bo'lib o'tadigan birdamlik 2019-2021 qo'shma chegara amaliyoti ikkinchi bosqichining tashkilotchisi belgilab olindi. Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar vakolatli organlari chegara xizmatlari ekspertlar guruhining 2020 yilgi ish rejasi tasdiqlandi. Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar vakolatli organlari chegara xizmatlari rahbarlarining 8-chi yig'ilishini o'tkazish muddati va joyi muhokama etildi hamda kelishib olindi. Tashkilotga a'zo davlatlar vakolatli organlari chegara xizmatlari rahbarlarining 8-chi yig'ilishini kelgusi yil Tojikiston Respublikasi hududida o'tkazish masalasi ko'rib chiqildi. Chegaralarda yangi tahdid va chaqiriqlarga qarshi kurash masalalari bo'yicha bo'lib o'tgan professional fikr almashish hamda yaktil qarashga ega bo'lish Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar vakolatli organlari chegara xizmatlarining hamkorligini rivojlantirishga imkon berishi tadbirda ta'kidlab o'tildi. Yig'ilish konstruktiv va ishchanlik ruhida o'tdi. Uning yakunlari bo'yicha ishtirokchilar tomonidan tegishli hujjat imzolandi.